Assalomu alaykum hammaga. Mana har doimgidek yana bugun, Xudo xolasa, 12 mart 2026 yil. Свежий mana. Yana akalarimizga mana fantaziya so'raganlar bor ekan mana. Свежий ko'chiryapmiz. Nihol ekishga ulgurmaganlar mana. O'zimizni валовой giloslar, турецкий giloslar mana, Pinky Lady ko'chirilmagan joyidan. Mana o'riklar, subhon o'riklar hammasidan bor. Свежий ko'chirilmagan mana. Mana dehqonimiz bilan birga. Mana. Mana ko'chiryapmiz mana. Свежий, свежий ko'chirilyapti. Mana 65 dona kerak ekan. Свежий kimga nechta kerak bo'lsa mana. Mana loyi bilan salayin, turpog'i bilan salayin, turpog'i bilan доставка qilib beramiz. Свежий, свежий mana. Ko'chatlarimiz mana gullashga kelgan. Oboriboq ekasiz, birinchi yildanoq hosilini ko'rasiz, Xudo xolasa. Barcha ishonchli ko'chatlar bizda. Telefon qilaverasizlar, telefon nomerimizni yozib qo'yamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.